Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aziz musafirdan yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamiz Beshariq tumanining Andarxon qishlog'iga kelib o'rnatib berdik. Buning razmeri eniga 3.20, balandligi 3.30 ga bo'ldi. Tepalariga ochiq qilib bering deydi, millilik ulug'i berib ochiq qilib berdi. Materiallar stoykalari 8x8lik, profillar 6x4. Listlerimiz 1.8'lik, yarım divaynoy. Mana bu yerga 1'lik listten qoplab berganmiz. Tagları shivillerdan zamoklarimiz. Her doimgidek. Bu bir zamok. Bunun kvadrat metri 900.000-950.000 so'mdan o'rnatib beraveramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. 2 qavatli, yarim 2 qavatli. Bu darvozamiz 9.000.000 so'mga olib o'rnatib berdik. Faqat tomonlarni ko'rsatishga harakat qilib ko'ramiz. Mana orqalari ham tekis bo'ladi. Sepiyani juda ajoyib chiqdi darvoza. Aziz aka-ukalar, kimga shunday darvozalar qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar, WhatsApp, Telegram hammasi bor. Aloqaga bemalol chiqishlaringiz mumkin. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar.